Meni qo'rqita olasizmi? Kechirasiz, ismingiz nima? Mefyu. Iloji bo'lsa, yigitlar, chiroqni yoqib o'chira olasizmi? Ha, ayni muddao, spotlight. Men hozir juda diqqat bilan eshitishingni istayman, Metyu. Bu tun tugashidan oldin men seni o'ldiraman. Ammo seni o'ldirishimdan oldin shunaqangi tasavvur qilib bo'lmas darajada azoblaymanki, sen yalinasan, baqirasan, mendan o'limni so'rab iltijo qilasan. Oxir oqibat men seni o'ldiraman va turganingdan so'ng jahannamda osoyishtalik topolmaysan. Chunki men seni yana o'sha yerda kutib turaman, Metyu.